men <mian> tushuna olmayman biz ham tushuna olmaymiz shu kabi bir mato parchasi qanaqasiga bunchalik nafrat munozara ixtilof va janjalga sabab bo'lishi mumkin hamma niqob haqida gapirmoqda hamma uni taqiqlamoqchi lekin nima uchun ular musulmon ayol jabr dedi deb o'ylayaptilarmi? Men ovoz chiqarmaydi deydilarmi mana men tamoman yaxshi suratda gapirib turibman ular bizni erkinlikka chiqishga muhtoj deb o'ylaydilarmi biz ham yevropa ayoli kabi bo'lishimizni xohlayaptilarmi ma? mana shular ulardagi ayollik ramzi baland boshli, lab bo'yog'i qisqa yubka shular sizni erkinlikka chiqaradimi ma? biz mana shunday kiyinganimiz uchunmi yoki bir xil ko'rinishda bo'lganimiz uchunmi muslima ayol faqat tashqi ko'rinishning o'zi emas balki bundan juda ko'p ma'nolarni ifodalaydi biz kiyim orqali tanilishni xohlamaymiz menga zakovatim orqali hukm etishingizni xohlayman yubkamni uzun kaltaligi orqali emas biz niqobni kiyishga majburlanamiz deb o'ylaysizmi men hali turmushga chiqmagan bo'lsam meni otam majbur qilgani ham yo'q men alloh bunga buyurgani uchun kiyaman biz allohning roziligiga erishmoqchimiz biz Allohga bo'ysunamiz modaga yoki jamiyat topshiriqlariga bo'ysunmaymiz lekin shoshilmang siz bizni bular niqob kiyishga majbur deysiz-da, de, lekin niqobni yechishga bizni majbur etasiz siz niqob aloqa qilish uchun to'siq bo'ladi deb o'ylaysizmi biroq aloqaning haqiqiy ma'nosi nima oksford lug'at kitobiga ko'ra aloqa degani so'zlashish yozib yuborish yoki ayrim boshqa vositalarni qo'llash yoki maktub yuborish vositalari telefon aloqalari yoki kompyuterga o'xshash ma'lumot qabul qilish jihozlari orqali ayrim vositalarni ishlatishdir demak unda qanday qilib niqob aloqa vositalariga ziyon ko'rsatadi sinab ko'raylik alo alo biz sizni bemalol eshita olamiz birov bilan gaplashganingizda uning yuziga qarab turishingiz shart emas xuddi telefonda gaplashganingizda ham ularni ko'ra olmaganingiz kabi agar shundan ham niqobni man qilmoqchi bo'lsangiz birinchi telefonni man qilishingiz kerak bu erkaklar bilan o'zaro aralashib gaplashishimizni istaganingiz uchunmi yoki erkaklar bilan aslo aloqa qilmaganligimiz uchunmi alloh bizdan erkak va ayol jinsi orasidagi chegaralarni saqlashni buyurdi bu ikkala tomonda ham biror bir jinnilik ko'rishlar ro'y bermasligi uchundir erkaklar ko'zlarini nazarlarini quyi qilib yurishga buyurilgan. biz esa hijob kiyishga buyurilganmiz. yana bunga qo'shimcha yoki biz g'arb jamiyati axloqini savol ostiga qo'yganimiz uchunmi jamiyat yalang'och bo'lmoqchi bo'layotgan bir paytda biz o'ranishda qolishga qaror qildik biz uyatsiz fosh kinolarni ishlab chiqaradigan eng katta sanoatli jamiyatda yashamoqdamiz va u ko'payib bormoqda ayol kishining qiymati esa to'xtovsiz tubanlashib bormoqda ayol kishini tamoman sof moddiy foydalanish uchun ishlatadilar mashinani sotganlaridek hatto bir bo'lak shokoladni sotgandek yaxshi yaxshi munohasha yetar o'ylashimcha niqob to'g'risida gapirish vaqti keldi siz aytgan bu bir bo'lak mato meni sharafli qiladi meni himoya qiladi tanam boshqaniki emas o'zimning mulkim ekanini bildirib turadi hech kim menga nima kiyishimni ko'rinishim qanday bo'lishini ayta olmaydi faqat alloh taolodan boshqa mana bu haqiqiy ozod bo'lishdir moda buyruqlari va jamiyat cheklovlaridan ozod bo'lish mana bu haqiqiy ozodlikdir erkaklarning shafxoniy qurollarga aylanishdan ozod bo'lish mana bu haqiqiy ayollikdir chunki biz o'z go'zalligimizni himoya qila olamiz har kim go'zalligimizni xohlagancha ishlatmaydi muslima ayol jabrlanish uchun bir belgi alomati emas aksincha g'arblik ayol jabrlanish belgi alomatidir shu sababli biz sizlarga islomni yoymoqchimiz biz xoloqlikda botib ketgan jamiyatga yechim taqdim etmoqchimiz islomgina jamiyatni oldinga yetaklaydigan dindir shunday qilib yo'qotgan or nomus obro' sharofat hurmatimizni qaytarib olmoqchimiz ayollarning o'ziga emas erkaklarga ham emas aslida butun insoniyatga xulosa qilib aytadigan bo'lsak men va sizlar uchun niqobni taqinlashlariga qarshi chiqishga qatnashish vaqti kelmadimi